Lenin oktyabr oyining boshida qarang Petrogradga qaytib keldi. Oktyabr oyining hali bir 20 kunlar bor inqilobga. Petrograd sovet rahbarligida Cheidzeni nima deydi? Cheidze o'rniga o'sha Petrosovetni boshqarayotgan. Lenin bolshevikku Cheidze Petrosovetni boshqarayotgan edi. Cheidzeni o'rniga Trotskiyni rahbar qilib qo'yishgan o'sha payt. Trotskiy butun Petrosovetni rahbarligini qo'lga olgan. Trotskiy nafaqat bolshevik, u butun Petrosovet, hamma partiyalarni inqilobiy qo'mitasining rahbari. Tushunmam, nega unda bolshevikalardan faqat Leninni ta'qib qilishgan? Trotskiylarchi. Yo, Trotskiy ham bor edi. Trotskiy aytayapmanki, bu hali to'liq bu hali o'zini yo'nalishini to'liq aniqlab olmagan odamda Trotskiy. Ya'ni bolshevik deyish qiyin. Farqi yo'q. U hozir inqilobning tepasida, lekin u hali bitta partiya, u bir goh qarasangiz menshevik, goh qarasangiz hali bu partiyani aniqlab olmagan odam Trotskiy, lekin haqiqiy lider. Haqiqiy inqilobiy lider. Endi Kornilov ishi va Kornilov haqida mayli kecha aytib o'tdik. Kornilov isyonidan keyin, Kornilov isyoni bostirilgandan keyin, endi qarang, isyon deb atalyapti. Kornilov o'zi bularni bostirmoqchi edi, lekin bu yerda katta xato bo'ldi. O'sha boya hukumat bilan kelishmaganligi uchun Kornilov bostirildi. Natijada Lenin endi aytdiki, bo'ldi, endi vaqt yetdi dedi. Ko'rdingizmi? Armiya parokanda bo'ldi. Armiya o'rtasidagi jiddiy ixtilof paydo bo'ldi. Hukumatni endi armiya qo'llab-quvvatlamasligini Lenin tushundi va natijada Lenin aytdiki, endi mana hukumatni qo'lga olsak bo'ladi. Isyonni endi zudlik bilan boshlash kerak dedi. Bu oktyabr. Oktyabr oyida. Lenin o'sha bolsheviklar markaziy qo'mitasida Zinoviev va Kaminni ikkalasi qarshilik bildiradi-da. Bular mana o'sha partiyani markaziy qo'mitasi yig'ilgandan keyin qarang, Trotskiy ham ovoz bergan. Mana Kornilov. Bu general Kornilov buni o'sha nima, agar mana shu odam isyoni bostirilmaganda bu aniq hammasini tumtaraqqa qilardi. Xullas, Zinoviev va Kamenov qarshiligiga qaramasdan bolsheviklar partiyasining yuqori doiralari ko'pchilik ovoz bilan qurolli isyonni boshlashga qaror qiladilar. Albatta, Zinoviev va Kamenovga ularning bu qarorini keyinchalik 37-yilda juda yaxshi eslatadi Stalin. O'sha paytda endi Kamenov bilan Zinoviev to'g'ri, bu pullar partiyaga qarshi emas. Isyon hozir isyonning vaqti emas hozir, deyapti-da ular. O'zining fikrini bildiryapti xolos. Keyinchalik ular mana shu fikri uchun o'sha 36-37-yillar otib tashlanadi. Bolsheviklar Smolniy nimasiga joylashadilar. Mana shu rasmini ko'rsatib yuboring Nurbek. Smolniy instituti bor. Mana qarang, juda chiroyli joy. Mana shu yerdan turib Lenin mana inqilobni boshlagan mana shu yer. Oktyabrning boshida bu yer bo'shab qoldi. Bino albatta juda chiroyli joy va boyagi Petrosovet, ya'ni Petrograd revolyutsion qo'mitasi darrov mana shu yerga kelib o'rnashib oladi. Mana shu 3-chi qavatidan bolsheviklar joy olgan. Tepasida. G'ayratxo'ja, hozir nima deb o'ylaysiz? Shu joy qanaqa tashkilot shu yerda joylashgan deb o'ylaysiz? Tepasiga qarang. Bu yerda Sankt-Peterburg gubernatori meriyasi joylashgan. Sankt-Peterburg hokimiyati joylashgan bu yer. Albatta, bu tarixiy joyda bu yer. Men borib bir necha marta ko'rganman, juda chiroyli joy. Hashamatli juda. Mana shu yerga joylashadi bolsheviklar ham, boyagi revolyutsion qo'mita ham aynan shu yerga joylashadi. 24 oktyabr kuni Kerenskiy bolsheviklarga qarshi o'z yunkerlarini yuborib, ularni tormor qilmoqchi edi. Kuchlar nima deydi? Inqiroz uchiga apogeyasiga chiqdi. Kerenskiy tushundi, ertadan isyon boshlanadi, bostirish kerak. Boshqa iloji yo'q. Ammo Kerenskiyning kuchlari ham holdan toygan. Unga ham ko'pchilik endi nima deydi? Unga haligi uni qo'llab-quvvatlamayapti. Vaziyatni qo'ldan boy bergan edi Kerenskiy va buni u oxirigacha tushunib yetmaydi. U oxirgi marta Mariinskiy saroyida nutq so'zlaydi. Mariinskiy saroyi bor, bu ham juda go'zal joyda. Mana bu yerda Isakovskiy sabori borda, Peterburg shu rasmi bo'lganda yaxshi bo'lardi. Yonida Mariinskiy nimasi bor? Katta. Hozir u yerda Sankt-Peterburgni parlamenti joylashgan, o'sha Mariinskiy saroyida. Kerenskiy oxirgi marta mana shu yerda nutq so'zlaydi-da, keyin Qishki saroyiga boradi. Hukumat Qishki saroyiga ko'chib o'tgan edi. Kerenskiy nihoyatda katta kaltafahmlikka yo'l qo'ydilar shu yerda. Hukumat shunaqangi ahvolda bir yaxshiroq joyga joylashmaysanmi?
Masalan Petropavls qalasiga. Nurbek rasmlari bor, shuni qo'yib yuboring. Petropavls qalasiga joylashmaysan, u yerni ola olmaydi-ku, qala-ku. Zambaraklarni qo'yib olasan, yaqinlashtirmaysan hech kimni. Ha? Qishki saroy ochiq-ku, mana Leningraddagilar yaxshi biladi. Ha, bir tarafi to'liq ochiq. Mana Millionni degan ko'chasi bor, u yer to'g'ri yopiqroq. Millionni ulitsa bor. U yerni mayli to'ssa bo'ladi. Mana Petropavls qalasi. O'sha rus podshohlari ko'milgan qala. A bu qala-ku, bu yerga shunday ham dengiz haligi suv bilan yopilgan hamma tarafi. A bu yerga zambaraklarni o'rnatsa hech kim yaqinlasha olmaydi. Shu yerga joylashish kerak edi aslida. Kerenskiyga bu takliflar bo'ladi, lekin katta xatoga yo'l qo'ydi albatta Kerenskiy va Qishki saroyga joylashadi. O'ylaydiki, u o'zini yunkerlari va boyagi Qishki saroyini qo'riqlab turgan bir nechta korpus, ya'ni o'sha kuchlar bilan hokimiyatni saqlab qolaman deb o'ylagan edi. Lekin u vaziyatni albatta qo'ldan boy bergan edi. Bolsheviklar inqilobni nima deydi? Ya'ni 7-noyabr va 7-noyabrga mo'ljallaydilar. O'sha 25-oktyabr. Bolsheviklar Smolniy saroyini 3-qavatda joylashib olgandilar, o'sha paytda Smolniyda. O'sha kuni bolsheviklar harbiy inqilobiy kengashni tuzadilar. Kecha aytib o'tdim, Lenin zudlik bilan o'sha kuni kechasi keladi, qarang. O'sha hali inqilobni hali boshla. Ular albatta Leninsiz ham inqilobni qilmoqchi edilar, lekin Lenin kelib, mana shu nimani olgandan keyin, to'liq o'zini qo'liga olgandan keyin inqilob haqiqatan bor kuchi bilan o'sha nima qiladi? Boshlanadi. Bolsheviklar harbiy inqilobiy kengashni tuzadilar. Inqilobni amalga oshirish uchun alohida kengash tuziladi. Bunda atoqli bolsheviklar Nikolay Podvoyskiy, Vladimir Antonov Avsiyenko, Grigoriy Chudnovskiylarga yuklatiladi, ko'rdingizmi? Hayrat Xo'ja. Bu odamlarni menimcha ko'pchilik eshitmagan ham bo'lsa kerak. Inqilob kimlarga yuklanyapti? Nikolay Podvoyskiyga, Vladimir Antonov Avsiyenkoga, Grigoriy Chudnovskiylarga yuklatiladi. Antonov Avsiyenko aynan rahbarlik qiladi Qishki saroyini olishda. Antonov Avsiyenko rahbarlik qiladi Qishki saroyini olish. Rejani ham o'sha Antonov Avsiyenko ishlab chiqaradi. Ammo bolshevik rahbarlar qurolli isyonni boshlashga nimagadir shoshilmayotgan edilar. Mana Antonov Avsiyenko, mana shu kishi boshlagan qurolli isyonni, mana Qishki saroyiga bostirib borish rejasini ham shu odam tuzgan. Lekin bu odamni keyinchalik nima qiladi, buni bilasiz? 100% buni ham 36-yil Stalin. Stalinni qo'lidan hech kim omon qolmas. Bitta u qahramon bo'lish kerak, qolgan hammasi ketish kerak. O'zi masalan Stalin ham to'g'ri, o'sha nimaning ichida bor edi, hatto birinchi hukumat. Lekin bular o'sha ishlarni amalga oshirgan odamlar. Isyonni, boyaqish Qishki saroyini olinishi Antonov Avsiyenko rahbarligida boshlanadi. Xullas, Petrosovetni 2-chi sezdi boshlanishi kutilayotgan edi. Ammo Lenin nihoyatda shoshayotgan edi. Boya aytdim, u hali ham yashirinib yurgan va Margarita Fofonova degan ayolning uyida kvartirada yashirinib yuradilar. O'sha kuni qarang. Lenin g'azabda edi. Nima uchun isyon boshlanmayapti? Lenin hali Smolniyda emas. Margarita Fofonovaning kvartirasida, konspirativ kvartira. U g'azablanyapti. Ya'ni nimaga bular boshlamayapti isyonni? Hatto nimaga aytgan ekan, yonidagi Eyne Ryaxa degan fin revolyutsioneri bilan kelganda, Petrogradga. Eyne Ryaxaga qarab Lenin shunday tarixiy so'zlarni aytgan ekan. Bu Bag'dod eshaklari nimani kutyapti? Bag'dodning nima aloqasi? Endi o'shalarni shunga tenglashtiradi-da, boyagi o'zini safdoshlarini. Bu Bag'dod eshaklari nimani kutyapti deydi. Va chidab tura olmaydi va o'sha fin revolyutsioneri Eyne Ryaxa bilan Smolniyga qarab yo'l oladi. Va aytib o'tdim kecha tramvayda. Tramvayda bor. Ha, o'sha tramvaydagi voqea. Lenin yetib keldi 25-oktyabr kechasi va soldat va ishchi matroslarni Petrograddagi Nikolayevskiy, ya'ni qarang, hozirgi Moskovskiy vokzal o'sha markazda. Haligi Petrograd, Peterburgdagilar yaxshi deb biladi, eng o'rtada Moskovskiy vokzal bor. Bir paytlar Nikolayevskiy vokzali. Nikolayevskiy vokzalini, Varshava vokzalini, elektrostansiyalarni, davlat bankini, markaziy pochtani, telefon stansiyalarini va boshqa strategik davlat ahamiyatiga ega binolarni qo'lga olish haqida buyruq beradi Lenin. Keldi o'sha kuni boshladi. Zudlik bilan mana bu yerlar qo'lga olinsin. Tamam. Bugun
hoziroq bo'ldi, nimani kutyapsiz dedi. Lenin dohi rostdan ham. Ular hali ular haligi qachon boshlash boshlamasi haqida bahs munozaralar ketyapti. Lenin darrov Smolniyga keldi, hammani yig'dida, hoziroq boshlaymiz, tamom inqilobni. Hozir boshlamasak erta kech bo'ladi. Va boshlandi inqilob o'sha kuni. 24 oktyabr kechasi Aurora komissari Aleksandr Belishevga buyruq yuboradilar. Belishev kema kapitani, leytenant qarang. Avroraning kapitani kim bo'lgan? Hayrat qilib. Eriksson degan odam. Nikolay Adolfovich Eriksson. Shved, xudo bilsin, nemismi? Adolfovich. Nikolay Adolfovich Eriksonga qarab, o'sha zudlik bilan Nikolayev ko'prigiga qarab suzishni buyuradi. Ya'ni komissar bolshevik kapitanga buyruq beryapti. Chunki Lenindan buyruq keldik bu yoqdan. Zudlik bilan Nikolayev ko'prigini borib egallash, u yer strategik joyda ko'prikni olish kerak. Ammo Eriksson buyruqni bajarmaydi va uni hibsga oladilar. Kapitan Eriksson aytadi, "Yo, men deydi, men hukumatga bo'ysunaman dedi. Nima senga bo'ysunish?" Va ular Eriksonni hibsga oldilar-da, kemani qo'lga oldilar. Aurora kemasini. Va o'sha kuni 25-oktyabr, ya'ni 7-noyabr kuni ertalab soat 3:30 da Nikolayev ko'prigiga keladilar. 3:30 ertalab 7-noyabr kuni ertalab Aurora kemasi Nikolayev ko'prigiga oldida keldi-da, projektorni to'g'irlaydilar. Katta projektorni kema to'g'irlaydi. Bu yerdan qishki saroy shunday ko'rinib turadi, yaqinda qishki o'sha. Qishki saroy. Muvaqqat hukumat muvaqqat hukumat nimada? Nimada qishki saroyda o'tiradi. Va ular nima deydi, desant tushira boshlaydilar. Mana ko'ryapsizmi? Ho, mana projektor yo'q, shunaqa yoritgan. Mana shunda yoritgan, ko'rdingiz? Mana qishki saroy, ko'rdingiz mana? O'qqa uzadi mana. Mana qishki saroy portlayapti. Chunki Petropavlovsk qalasidagi boyagi orudiya bor-ku, artilleriyani qishki saroyga to'g'irlab qo'yapti bolsheviklar. Va bu kechasi mana qishki saroyni egallanish, ko'ryapsizmi? Bu yaxshi rasm berilgan ekan, mana. Bu yerda har bala odam bo'lganda, va kecha aytdim-ku, bu maradyorlar ham bo'lgan, har bala kim hali ermak talablar ham, o'sha yerdan birasi olib chiqib ketsam bo'ldi degan qanchasi. Siz o'ylaysiz, hammasi inqilobchimidi bular? Yo'q, albatta. Xullas, Kerenskiy nima qildi, Hayrat Xo'ja? Kerenskiy isyonni boshlanayotganligini ko'rdi, bildi va saroydan ketishni tayyorgarligini ko'radi. Soat 11 larda o'sha ertalab hali qishqisi mana o'sha Kerenskiy mana bizda sovet tarixida eslaysizmi qanaqa qochib ketgan deb aytilardi? Ayollarning kiyimini kiyib qochib ketgan deyshadi. Umuman unaqa bo'lmagan aslida. Hech qanaqa ayollar kiyimini kiymagan bu odam. Bu mutlaqo noto'g'ri. Bu sovetlarning cho'pchagi, bizni aldab kelgan. Kerenskiy Amerika elchisining mashinasida chiqib ketadi. Amerika Qo'shma Shtatlarini elchisining mashinasida, ya'ni Francis, elchining nomi Francis edi. Francisning mashinasiga chiqqanda Amerikaning bayrog'i turibdi mashinada. Bemalol qishki saroydan chiqib ketadi. Hatto uni taniganlar bir-ikkita shestdan beradi. Matroslar. Keyin aytgan ekanda, nima uni qo'lga olmadilaring desa, endi hukumat boshlig'idan nima qilasan? Mana insonning mana tabiati qandaydi. O'shalar qo'lga olish kerakligini bilib turibdi, lekin o'tib kelayotganda ular chesi. Ham Amerikani mashinasi. Keyin biz aytamiz-ku, insonga libos deyiladi-ku, bekorga emasdi. Bu o'sha avtomobilda. Avtomobil. Ha, keyin o'sha albatta AQShni bayrog'i. AQShni bayrog'i bilan keyin bir diplomatlardek o'zi keyin bunda chiqib ketayotganda, bu bar insonga ta'sir qiladi. Ta'sir qiladi. Bo'lmasa buyruq kelgan, shuni qo'lga olish kerak, hech kim chiqmasin shu yerdan deb. Lekin chiqib ketdi. Lekin o'sha vaqtdagi voqelik shuni Ali. Faqat chest berishgacha obordi. Shunda Amerika elchisi hatto qarshilik qilgan ekan. Nimaga meni bizni mashinamizni foydalanyapsiz desa, bu demokratiya uchun kerak. Bu ixtiyoriga bilasizmi nima yo'qlagan? Bu 93-yil Oq uyini Yeltsin bombardim, ya'ni tanklardan otayotganda. Shunda yodingizda bo'lsa, televizion orqali demokratiyani asrab qoling. Mana shunday juda ko'p gapirgan Yeltsin. Shunday shunday. Xazbulatovlarni chetlatdi. Lekin o'zi demokratiyani o'qqa tutyapti. Ha, keyin o'zi demokratiyani o'qqa tutyapti. Mana shu holat bo'lgan. Demokratiyani saqlab qolish kerak. Xuddi shunday. Qarang. Va Kerenskiy albatta keyin kemasi nimada chiqib ketadi. Va keyinchalik bu juda nima qilgan ekan, o'sha xotinlar kiyimida qochib ketgan deb sovet filmlarida ham, asarlarda ham ko'p yozilgan-ku. Bu kishi shunga juda ham qattiq nima qilar ekanda, ko'ngli og'rir ekanda.
Men unaqa bo'lmaganman, chiqib ketganman shunday o'zim. Natijada o'sha isyon boshlanadi. Lenin Smolniydan turib nutq so'zlaydi va jahon proletariati yuz berayotganligini tantanali tarzda e'lon qiladi. Mirovoy proletariat revolyutsiya. Soat necha? Shu kuni soat 10:11-12 o'sha tushga yaqin. 7-chi Avrora nechida otdi? Yo, Avrora hali nima hali olinmagan qishki saroy. Lekin inqilob yuz berganini Lenin tantanali tarzda e'lon qiladi.